Shashlikni ham qo'rani boshida yesang, rosa mazali bo'ladi-yu. Qulupini ham xuddi shunaqa narsa. Rosa yaxshi ko'raman lekin qulupini. To'yib to'yib yeyishdi ekan. Hozir qanaqa sezon, bilasizlarmi? Qulupini sezon. Obragan soqqani qilyapti. Ham tog'ora terib qo'yibdi. Bu yoqda ham mana. Rosa serhosil bo'lib, barakasini bersin. Endi pishayotganlari ham ko'p ekan. Kichkinalar qolibdi bu yoqda. Mana endi pishadi mana. Mazasi zo'r lekin, ha? Qidirib topib terib olasan, короче. Qulupini nechi pul, Qopir aka? Qulupinaylar, xudo xohlasa, mana maydasi 25 ming bo'lib ketdi. Toza pishgan joyidan. Ha. Ha, yirigi 40 ming so'm. Mana qulupinay yeydigan payt keldi mana. Qulupini yeydigan payt keldi lekin. Narx tovongacha tushib ketdi. Pastda nomerlarni yozib qo'yaman, telefon qilib. Доставка ham bor a? Yetkazib bera olmaymiz. Anta mana shogirdlar hozir sotib o'tiribdi, onasini endi telefon qilib yozib, olib kel, olib kel. Доставка ham bor ekan. Доставка.